Qo'rquv bu nima bilasizmi? Qo'rquv bu noaniqlik. Va bu qo'rquvni yengishni quroli bor. Bu taqdir. Va bu taqdirni sotib olishni yo'li iymon. Ya'ni iymoningiz bilan sotib olasiz taqdirni. Men sizga misol tasavvur bilan tushuntiraman. Tasavvur qiling, bir uyga kirdingiz va sizni orqangizdan eshikni yopib qo'yishdi. Eng qizig'i, bu uyga siz birinchi marotaba kirishingiz. Chirog'i o'chiq, qop qorong'u, hech nimani ko'rmaysiz. Va siz chiroqni istashni boshlab qolasiz. Mana shu chiroq taqdir bo'ladi. Har bitta qadamingizni o'ylab bosasiz, ehtiyotkorlik bilan, qo'rquv bilan. Qayerga urilib ketaman? Qayerga yiqilib tushaman? Qayerga boshim tegadi? Mana shular qo'rquv bo'ladi. Noaniqlik. Va siz chiroqni topganingizdan keyin uni yoqasiz. Mana shu iymon. Tasavvur qiling, hamma narsa ko'rinyapti. Qo'rquv yo'qoldi. Taqdir kelsak, Umar roziyallohu anhudan so'rashganda taqdir haqida. Men taqdirni shunday tushunaman degan. Nimagadir duch kelsam taqdir asosida. Va ana shu duch kelgan narsadan qochganim Allohning taqdiridan Allohning taqdiriga qochayotganim bo'ladi deydi. Tushunyapsizda? Mana shu taqdirga iymon keltirsangiz, hayotingizdagi barcha qo'rquvlarni yengasiz. Chunki bilasizda, Alloh meni taqdirimni qachon, nima bo'lishimni yozib qo'ygan. Qayerga bormay, Allohning taqdiri ekan. Nima yomonlik ko'rmay, nima yaxshilik ko'rmay, Allohning nimasi ekan? Taqdiri ekan.